Yana shu arzon hovlini reklamasiga keldinglarmi deyishinglar mumkin, lekin bunaqa hovlidan bizda 4 ta edi. 3 tasini sotdik, bittasi qoldi. Egalari zo'r narxda berib yuborishyapti. Bugun Layla opam bilan uyga yana bir marta ko'rsatib chiqamiz. Assalomu alaykum Layla opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Uyni ko'rsatsangiz, adashmasam mana shu ikkitasini o'zingiz sotdingiz-a? Da, ikkita kottedjni o'zimiz sotdik. Uy bozor TV orqali sotildi. Последний kottedjimiz qoldi. Значит, bir sotka, bir sotkani ichida ikki etajli qurilgan. Ikki etajli bo'lgani bilan 150 kvadrat и to'rxonasi bor. Narxlarni juda ham yaxshi aytishyapti. Narxlar 77 ming aytishyaptilar. Вот. Kiramiz, ko'ramiz. 4 ta xonadan iborat. Hamma kommunikatsiyalari bormi? Hamma kommunikatsiyalar имеется, bor, да. Значит, здесь bizda oshxona. Koridor. Так, здесь koridor, да. Oshxonaga kiramiz. Kattagina ekan oshxonalari, mo'ysha bo'yla bilan chiroyli qilib ketishibdi. Oynalari hovliga qaratilgan. Issiqlik tizimlari ham o'rnatilgan, ko'rishingiz mumkin. Keyingi xonamiz birinchi qavatingiz uchun mo'ljallangan. Sandiq ekan bu yerda. Yonida bitta mehmonxonami yo bu kattalar yotoqxonasi? Buni spalnya qilsa bo'ladi, mehmonxona qilsa bo'ladi. Как удобно. O'zini orqa hovlisiga ham ega, havo aylanishi uchun tashab ketilgan. Bu yoqqa ko'chib kirganingizdan keyin chiroyli zona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Ana endi Zеленая zona, сушилка qilsa bo'ladi. Ikkinchi qavatga chiqamiz. Так, здесь aytmoqchi edim. Так, bu tarafdan ham вот hozir bu yerda этот bo'lgani uchun. Так, значит, здесь bizda отопительная системалari bor. Вот, o'rnatilgan уже теплый pol ham bor. Birinchi etajda только теплый pol bor, a ikkinchi etajda теплый pol у нас нету. Birinchi qavatimizda bitta xona, oshxona bilan ikkita xona, ikkinchi qavatimizda 3 ta xona mavjud. Uyimizda umumiy 4 ta xona bor. Yosh oilalarga yaxshi uy ekan-a, Layla opa? Да, yosh oilaga, и кто уже kvartirada yasholmaydigan odamlarga, misol bir xonali kvartira bo'lsa, 4 xonaliga ko'chsa bo'ladi. Значит, bu yerda bitta bolalar yotoqxonasi. Да, bu bolalar yotoqxonasi. Majnuntol mahallasida joylashgan. Bektemir rayon Majnuntol mahallasida joylashgan. Oldilarida ham joy katta ekan. Zo'r parkovka zona qilib qo'ysa bo'ladi. Bolalar maydonchasi qilib qo'ysa bo'ladi, xohishga ko'ra. Значит, bizda bu yerda родительская комната. Значит, родительский комнатамizda o'zini alohida санузелi bor. Juda ham zo'r. Да. Значит, здесь тоже обои моющие, bizda натяжные потолки и плюс уже люстра тоже o'rnatilgan. Juda ham chiroyli. Endi keyingi xonalarni ko'rsak, bitta oila maza qilib yashaydi haqiqatan. Bu yerda ikkinchi qavatimiz uchun mo'ljallangan sanuzel qismimiz bor ekan. Так, значит, в общем bizda 3 ta санузел, ikkinchi etajda 2 ta санузел bor, birinchi etajda bitta санузел, а также предварительно hovlida ham bitta санузел joy qoldirilgan qilsa ham bo'ladi. Значит, здесь uylarga ham odamlar ko'chib kelishibdi. Да, уже ko'chib yashashyapti. Maza qilib yashashyapti. Здесь тоже также натяжные потолки. Buni xona qilsa bo'ladi, тоже mehmonxona qilsa bo'ladi. Mehmonxona, да, детский. Misol, 2 взрослых bolalar uchun или разнополый bolalar uchun ham yaxshi. Misol, qizlarga tam alohida o'g'il bolalarga qilsa bo'ladi. Juda ham yaxshi. Uyimiz Bektemir tumani Majnuntol mahallasida joylashgan edi. Narxiga keladigan bo'lsak, 77 ming so'rashyapti. 3 xonali domni puliga. Nima deb o'ylaysizlar? Shu narxga arziydimi, yo'qmi? Mana shu xonadon. O'zingiz fikringizni kommentariyada yozib qoldirib, agar mana shu xonadonning egasi bo'lmoqchi bo'lsangiz, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.